Bizda to'rtta seriya keldi. Buni rangini qaranglar, seriyaga коралловый, qizil коралловый dan gulchalari bor, shunaqa приятный. Oldilarida Swarovski toshlar bilan bezatilgan. Bundan to'rtta seriya keldi, hozircha наличие da qolmadi. Размер ini маломерка yoki большемерка deb so'radinglar. Mana, eng katta размер ini обзор qilyapman, 48 размер ini. Original beruvchi, ko'pchiliginglar so'rayapsizlar, originalmi deb. 100% original. Mana, Dubay mahsuloti. Xo'p, katta kichikligini ko'rsataman. Mana, 48 размер i, kenggina fason, mana, kattagina, bemalol размер ga размер yuradi. Большемер ham emas, маломерка ham emas, kattagina размер ga размер keladi. Material штампель, дубайский штампель materialidan, yumshoqqina. Bellarida mana bunaqa belbog'lari bor. Xohlasanglar, tortib o'zinglarga moslab kiyasizlar. Undan tashqari qo'sh etaklari bor. Qo'sh etaklari ham yurganinglarda to'kilib, qomatinglarni bildirmay turadi. Ikki yonida рабочий cho'nchaklari ham bor. Удобный ayollarimizga кармашка lari bor. Undan tashqari yenglariga kelgan bo'lsak, mana, yenglari ham rezinka qilib qilingan. Mana. Rosa приятный model, eng ko'p so'ralayotgan modellardan hisoblanadi. Хит продажа bo'lyapti hozir bu modelimiz. Yana kimga kerak bo'lsa, olib keltirib beramiz. Оптом narxlarda seriyalar yig'ilyapti. Bemalol заказ berishinglar mumkin.